Islomjon aka, uyimdagi barcha maishiy texnikani premium segmentda yangilamoqchiman. Nima narsalarni tavsiya qilasiz? Плюс necha pulga tushadi? Agar uyingizni premium segment bilan jihozlamoqchi bo'lsangiz, bu albatta Bosch texnikasi bo'ladi. Bosch texnikamiz bu Germaniya mahsuloti. Sizga birma-ketin o'zi bilan narxini aytib o'tib ketamiz. Xo'p, uyingiz uchun, oshxonangiz uchun katta холодильник. Холодильник imiz narxi 1220 dollar chiqadi. Uni orqasida gaz panel. To'rttasi gazli bo'ladi. Narxi 340 dollar. Uning uchun albatta вытяжка bo'ladi. Вытяжка miz narxi 420 dollar. Hamda духовой shkaf 70 litrli bo'ladi. Narxi 480 dollar. Uning uchun albatta mebelga o'rnatadigan микроволновка miz bor. Микроволновка miz narxi 380 dollar chiqadi. Va uni orqasida albatta premium segment bo'lgandan uy jihozi uchun посудомойка bo'ladi. Посудомойка miz 15 komplektli bo'ladi. Narxi 870 dollar chiqadi. Va albatta kir yuvish mashinamiz. Kir yuvish mashinamiz 9 kiloli, narxi 1200 dollar. Premium segment bo'lgani uchun oldiga albatta сушильная mashina. Сушильная mashinamiz narxi 1100 dollar chiqadi. Boshdan oxirgi qismdagi stakanli пылесос narxi 280 dollar hamda albatta итальянский кофе mashina DeLonghi oxirgi qismdagi narxi 750 dollar. Va uni orqasida biz uchun eng kerakli narsa, ayollarimiz uchun eng premium segmentdagi dazmol, ya'ni парогенератор DeLonghi, u ham haqiqiy Italiya bo'ladi, narxi 450 dollar. Belkindan havo tozalagich va damlagich narxi 210 dollar chiqadi. Hamda uni orqasidan 55 talik Samsung televizorimiz narxi 650 dollar. Va Green konditsionerning eng premium modeli 12 talik bo'ladi, 650 dollar chiqadi. Islomjon aka, rahmat. Kommentariyada yozib qoldiring. Общий necha pul bo'ldi? Bunaqa maishiy texnikalar topish uchun nima qilish kerak? Bu texnikamiz sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, bizga aloqaga chiqing. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.